Qilib sanamang, bunaqa qilib. Ko'ryapsizmi? Siz pulni o'zingizdan qochiryapsiz mana bunaqa qilib. Ko'ryapsizmi? Pulni hamisha sanagan payti bunaqa qilib o'zingizga tortib sanang bundoq. Mana o'zingizga tortib sanasangiz, sizga pul keladi o'zi mana. Bunday. Tecnologia! Tecnologia! Siz hech qachon pul Endi kommentlarni qarang. Sharni puflab ishirmang. Ichingizdagi nafas chiqib ketadi. Aksincha, o'zingizga torting. Shar ishlamaydi, lekin nafasingiz o'tkir bo'ladi. Onasini yemsin, oxirgi paytlarda nega kamroq pul topyapman desam, sanashda xato qilyapman ekan. Aka adashib ayollarni psixologik kursini sotib olgan shekilli. Aka, pul topishni o'rgating, sanashni o'zimiz yaxshi bilamiz. Siz hech qachon uydan chiqmang. Uyingizni tashlab ketyapsiz.